Savol. Niso surasida qarindoshlar bilan quda bo'lmaslik haqida aytilgan. Menga xolamning qizini olib berishmoqchi. Vaziyatning hukmi qanday? Demak, xolasini qiziga uylansa bo'ladi, ruxsat bor. Lekin ulamolarning nasihati begonalardan bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Hozirgi gapdaqa. Hozirgi gapdaqa. Ruxsat bor, lekin boshqasini demak qilsa afzal bo'ladi nasihat. Chunki ko'proq shunaqa yaqin qarindoshlarni orasidagi nikohdan tug'iladigan farzandlar zaif hol bo'lib qolishi degani mulohazasi bor tibbiy jihatdan. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning huzurlariga Bani Soyib qabilasining rahbarlari shikoyat bilan kelishgan. Shikoyatlarining ma'nosi bizning qabilamizdagi bolalarimiz nimjon, ozg'in, kasalmand bolalar, nima qilsak ekan deyishgan. Hazrat Umar darrov tushunganlar, ha, boshqalarga qiz bermaysizlar ekanda deganlar. Ha, shunaqa deganda, ana shu boshqalardan qiz beringlar, boshqalardan qiz olinglar, bu narsa sizlarda xudo xolasi yo'q bo'ladi deganlar.